elektr qishloqda elektr deydi, tok tok o'chmasa nima bo'ladi, nima o'zgarishlar bo'ladi? Birinchi o'rinda qishda issiqqina yotamiz, elektr o'chmasa. Qambag'allar spiral pechkada, boylar konditsionerda. Tok o'chmasa, elektr o'chmasa tadbirkorlik rivojlanadi. Chevarlar rasa bir narsalarni chiqadi, tikadi. Bo'lkalar pishadi, bo'lka nonlar. Elektr bo'lsa tadbirkorlik rivojlanadi. Tadbirkorlik rivojlansa qishloqdagi oddiy xalq boy bo'ladi. Qishloq odamlari boy bo'lsa davlat ham boy bo'ladi. Agar gaz o'ch bo'lsa, agar gaz. Biz gaz nima? Ha, gaz. Gaz o'ch yonsa qo'shnim bor, biz kulol. Bechara bir oydan beribdi, yuribdi gaz past, past. Gaz o'shani ham ishi yuradi. Qo'lda bir 10 ta odam bor, ishlaydi. O'shalar oilasini boqadi. O'zbekda chiroq o'chmasin deb qolamiz, hazil hazil u. Chirog'imiz o'chmasin. Ishlarimiz yuradi, tadbirkorlik yuradi. Qishloqlarda juda ham endi ahvolda u aytish shart emas. Ahvol bizdan yaxshi bilishadi. Shu qiyin bo'lyapti. Elektr energiya, tabiiy gaz, ana shu metanni mana o'ldi-o'ldi, eshak mindi bo'lib ketyapti metallar. Gaz, elektr energiyasini xo'sh berilsa, uzluksiz hech bo'lmasa qish faslida berilsa, masalan xalqimiz kerak bo'lsa, kerak bo'lsa eksport narxida ham pul berishga tayyor, shu gazga, tabiiy gazga.